Respublikamiz bo'ylab 13-apreldan 17-aprelgacha kitobxonlik haftaligiga start berildi. Shu jumladan Farg'ona tuman axborot kutubxona markazida ham bugungi ochilish marosimimizga Farg'ona tuman hokimligi, ma'naviyat ma'rifat bo'limi va qo'riqlash xizmatlari, tumanimizning 43-maktab o'quvchilari va o'qituvchilari tashrif buyurishdi. Ushbu kunlarda tadbirlar, kitobxonlik seminarlari va ijodiy uchrashuvlar tashkil etilmoqda. Barchangizni ushbu tadbirlarimizga taklif etamiz. Geografik obyektlar nomlari, ziyoratgoh nomlarini tarixan tiklash asosiy maqsad qilib olingan. To'g'ri degan ma'nolarni bildiradi.